Assalomu alaykum do'stlar. Dunyoda ko'rish kerak bo'lgan, lekin so'z bilan tasvirlash qiyin bo'lgan tabiat hodisalari bor. Ular birdan paydo bo'lib, kuchli ta'sirot qoldiradilar. Ushbu videoni oxirigacha ko'rsangiz, siz vulqon otilishi, kuchli qor ko'chkilari, vayron qiluvchi ko'chkilar va hayajonli manzaralarni ko'rasiz. Demak, siz video boshlanishidan oldin ushbu videoga bir donadan like bosib, agarda kanalimizda yangilardan bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yishlikni unutmang. Qani unda boshladik. Angliyaning Portsmouth shahrida kuchli yog'ingarchilik tufayli yo'lning bir qismi shunchaki suvga bardosh bera olmadi. Tuproq yuvilib ketdi, asfalt yorilib, qulab tusha boshladi. Kuchli bo'rondan so'ng Avstraliyaning Nelson shahri yaqinidagi qirg'oq tom ma'noda dengiz ko'piklari bilan qoplangan. Ba'zi joylarda shunchalik ko'p ediki, tizzagacha yetib borardi. Sovuq muz va iliq yorug'lik kontrastning ajoyib kombinatsiyasi. Bunday daqiqalarni faqat to'xtatib eslashni xohlaydi odam. It butunlay boshqacha yurishni kutgan bo'lsa kerak, lekin uning o'rniga yomg'ir va ho'l qayiq bor edi. Ushbu tabiiy hodisani tomosha qilish haqiqatan ham hayajonli manzara, lekin juda yaqin bo'lish hayotni jiddiy xavf ostiga qo'yishi mumkin. Endi esa ushbu g'ayrioddiy holatga qarang. Kamalak osmonni rangga bo'yab tursa-da, pastga tushadigan do'l atrofni vayron qilishda davom etmoqda. Kuzatuv kamerasiga tushib qolgan dahshatli zilzila. Tornado kechasi kunduzgidek dahshatli ko'rinmaydi, ammo ushbu g'ayrioddiy hodisa o'zgacha ko'rinadi. Hello, everyone. It's alright. 2022-yil mart oyida Michigan shtatining Rivers shahridan kuchli tornado o'tib, shamol tezligi soatiga 200 kilometrga yetdi va vaziyat bir necha daqiqa davomida nazoratdan chiqib ketdi. Bu bulutlar ustida xotirjam yurish mumkin bo'lganga o'xshaydi, lekin bu faqatgina dengiz ko'pikidir xolos. Oh, come on, Lenny. Lenny's gonna get lost, isn't it? I was going to be filthy till Sunday. Oh, it looks like you're in heaven now. Oh my God. Oh my God. You walk around here, then? This is insane. Zararsizdek tuyulgan qor bir soniya ichida tahdidga aylanadi. U tomni sindirib, qattiq og'ir massa bo'lib pastga tushadi.
Yeah, he loves to show people his strength. It's like his favorite. Oh my god. Fuego Gvatemaladagi eng faol vulqonlardan biri bo'lib, uning otilishi muntazam ravishda sodir bo'ladi. Shuning uchun odamlar bu ta'sirchan hodisani kuzatish uchun bu yerga kelishadi. Ik ben echt geblest. Kanyonlar nihoyatda go'zal ko'rinadi. Bu bilan bahslashish qiyin, lekin birinchi navbatda bu xavfli muhit bo'lib, sharoit himoya daqiqalari uchun o'zgarishi mumkin. Tog'lardagi ko'chkilar to'satdan va ogohlantirishsiz sodir bo'ladi. Yon bag'rlardan toshlar tushib, yo'lni to'sib qo'yadi va reaksiyaga vaqt qoldirmaydi. Yana bir dahshatli holat. Ko'chalar tezda suv bilan to'lib, yo'lni oqim qatlami ostida yashiradi. Haqiqat bundan ham qo'rqinchliroq. U muzga aylanganda nimalar sodir bo'lishi mumkin? ...2026 yil fevral oyining oxirida Xitoyning shimoliy va sharqiy hududlari kuchli qum bo'roni ostida qoldi. Bu deyarli nolga teng bo'ldi. Tornadodan bir necha kilometr uzoqlikda bo'lsa ham o'zini xavfsiz his qilish mumkin emas. Tornado oddiy obyektlarni xavfli o'qlarga aylantiradigan kuchli havo oqimlarini yaratadi. Muzliklar bir qarashda ko'rinadigan darajada barqaror emas. Yoriq paydo bo'ladi va bir nuqtada o'lkan bo'lak shunchaki unga bardosh bera olmaydi va qulab tushadi. Mais là, ça va être grave. Là, j'ai peur de la vague. Quoi? What the f... On filme notre mort. Gavayi uzoq vaqtdan beri sayyoramizning eng noyob diqqatga sazovor joylaridan birini izlayotganlar uchun manzil bo'lib kelgan. Erigan lava sizning oldingizda harakatlanayotganini ko'rish, bunday daqiqalar unutilmas ekanligini bilishdir. Ko'p odamlar Gavayiga faqat shu sababdan issiq lavaning sekin, ammo tinimsiz harakatlanishini ko'rish uchun kelishadi.
Bugungi videoroligimiz o'z nihoyasiga yetdi. Ushbu videoga bir donadan like bosib, agarda kanalimizda yangilardan bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yishlikni unutmang. O'zingiz va yaqinlaringizni ehtiyot qiling, xayr salomat bo'ling.